Assalomu alaykum o'rtoqlar. Hozir bundan video qo'ydim. Man turibdi. Bundan oldin men yana bitta video qo'ygandim. To'g'risi ko'pchilik to'g'ri tushunmadimi bilmayman. Negativ ko'payib ketdi, olib tashladim. Mani haqiqiy muxlisim, men qanaqa ijod qilishimdan qat'iy nazar muxlis bo'lishadi-da, lekin men qog'ozga o'rab qanaqadir narsalarni chiqarsam ham yomon ko'raman men. Bori odamlar nagli so'kinib 18 plus bo'lib yurishibdi, ularga indashmaydi. Like bosishadi, kommentga kirib qarasanglar, вообще olg'a omad. Nima emanda bunaqa bo'lyapti bori, bilmayapman bori. Xullas video qo'ydim, ko'rib ko'ringlar. Buni men qatori yoki yoshi kattalar tushunadi, yoshlar tushunmaydi. Qarang, okay. Yoshligingizda uyda janjal bo'lib qolsa, nima qilardingiz? Shu ko'chaga chiqib yuborishardi deyman. Keyin nima qilardingiz? Keyin aylanib yurardim ko'chada, uy oldida o'tirardim daraxtda. Qachon uyga qaytardingiz? Shu ishlarini bitirib olishgandan keyin o'ziga chaqirishardi. Qanaqa ish? Hozir oyimdan so'rab keling.